Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Ingliz tilini o'rganishda davom etamiz. Bugungi darsimiz davomida apostrof s va of haqida tanishamiz. Apostrof s o'zbek tiliga nega tarjima qilinadi va biror bir shaxsga nimadir borligini ifodalash uchun ishlatiladi. Apostrof s asosan jonli otlarga qo'shiladi. Faqat jonli shaxslarga qo'shilishi shart. Apostrof s ning qo'shilishi quyidagicha bo'ladi. Ya'ni pupil o'quvchi, pupils o'quvchining tarzda. Agar apostrof s'dan oldingi ot oxiri s bilan tugagan bo'lsa, apostrofni o'zini qo'shish xato bo'ladi. Masalan, charos degan ismni olaylik yoki pupils o'quvchilarning ko'pchilik shakli. Ularga apostrof s'ni o'zini quyidagi tarzda qo'shish xato, ya'ni charosiz, pupilsiz. Bu talaffuzga ham, yozuvga ham g'alizlik tug'diradi. Shu sababli ushbu holatda apostrof belgisini o'zini qo'yib qo'ygan ma'qul. Endi apostrof s yordamida so'z birikmasi hosil qilamiz. Apostrof s'dan keyin doim ot kelishi shart. Ot bilan apostrof s orasiga artikl ham, ko'rsatish almashi ham joylashib qolmasin. Masalan, pupils book o'quvchining kitobi. Ushbu holatda tarjimada so'zma-so'z tushadi, ya'ni o'quvchining kitobini tarjima qilsak, avval o'quvchi pupil keltiramiz, keyin ning uchun apostrof s foydalaniladi, negaki pupil o'quvchi jonli ot. Undan so'ng esa kitob so'zi qolib bookni keltirib qo'yamiz, tamom. Apostrof s'dan keyin kelgan otga qarab fe'l tanlagan holatda gapni tugallab qo'yishimiz mumkin. Ya'ni pupils books o'quvchining kitoblari. Kitoblar ko'plik shaklida. E'tibor bergan bo'lsangiz, shu sababli ham tubini ko'plik shaklida are tanlanmoqda. Pupils books are a lot. O'quvchining kitoblari ko'p. Lekin kitoblar birlikda bo'lsa, is berilishi mumkin. Ya'ni pupils book is cheap. O'quvchilarning kitobi arzon. O'quvchilarning deganim bo'yicha pupil birligida unga s qo'shib o'quvchilar xos til bo'ladi va apostrof belgisiga qarab ning deb tarjima qilishimiz mumkin. Pupils book. Book birlikda shu sababli ham tubini birlik shakli tanlanmoqda. Apostrof s'dan keyin kelgan ot tushib qolsa nika degan tarjimani beradi. Masalan, this is Jasur's book. Bu Jasurning kitobi. This is Anwar's. Anavi Anwarniki. O'qituvchiniki, o'quvchiniki, ishchiniki demoqchi bo'lsak, workers, pupils teachers deb bersak, tamom va salom. Shu sababli shu holatda nika degan tarjimani berishi mumkin. Agarda otlar uyushib kelib qolsa, ularni qo'yishimizning asosiy qoidalari quyidagicha bo'ladi. Ya'ni otlar uyushib kelib qolganda otning oxiriga qo'shilsa, 2 yoki 3 shaxsga qarashli bo'lgan bir narsa tushunadi, ya'ni Anwar and Malika's book. Anwar va Malikaga qarashli bo'lgan bitta kitob. Lekin har ikkalasiga ham bir xilda qursak, ikkala shaxsni har birini o'ziniki bor degan ma'no tushuniladi. Anwar and Malika's books. Anwar va Malikaning kitoblari. Ushbu holatda Anwarda ham, Malikada ham kitob bor. Birinchi gapda Anwarda ham, Malikada ham bitta kitob bor. Ikkovga ikkovi narsasi bitta edi. Buni eng oddiy oson yo'l, agar testda tushib qolsa ot birlikda bo'lsa, apostrof s oxirgi otga qo'shasiz. Agar ot ko'plikda bo'lsa, apostrof s har ikkala uyushib kelgan otga qo'shgan ma'qulroq. Apostrof ushbu holatda ham apostrof s'dan keyin kelgan otga qarab fe'l tanlanadi. Anwar and Malika's book is red. Book birlikda bo'lgani sabab s tanlanmoqda. Anwar va Malikaning kitobi qizil. Anwar and Malika's books are blue. Anwar va Malikaning kitoblari ko'p. Kitoblar ko'plikda bo'lgani sababli ar qo'yilmoqda. Ya'ni birinchi gapda Anwar va Malika ikkisi ekan-ku deya s o'rniga ar qo'yib qo'yishingiz xato. Doim apostrof s'dan keyin kelgan otga qarab fe'l tanlaysiz. Shu sababli bookdan keyin s qo'yilmoqda. Ofga o'tadigan bo'lsak, of ham ning degan ma'noni beradi, ammo of jonsiz narsalarda jonsiz narsalarga qarashi bo'lgan buyumlarni ifodalash uchun ishlatiladi. Masalan, olishimiz mumkin uyning eshigi. Uyning degan so'z birik
so'zda ning olgan qism uy jonsiz bo'lganligi sababli buni ofda beramiz. Tarjimada qanday bo'ladi? Bunda tarjimada o'zbek tilidagi so'z birikmasini teskarisiga o'girish orqali inglizchasini hosil qilishimiz mumkin. Ya'ni eshik ning uy tarzida. Eshik desak the door, ning berish uchun ofdan foydalanamiz. Of uyni tushunish uchun the house deymiz. The door of the house o'zbek tilida uyning eshigi degan gapni o'zini beradi. Boshqa misolga qaraydigan bo'lsak, kitobning varog'i. Ya'ni aytilgan qoidaga binoan o'zbek tilida tarjimani teskarisini qilamiz. Varoq ning kitob shaklida. Paper of the book shaklida. Qilib so'z birikmasini hosil qilishimiz mumkin. Gapni tugallash uchun esa ofdan oldingi otga qarab beriladi. Ya'ni paperga qarab berishimiz kifoya. Misollarga qarang. The door of the house. Uyning eshigi. Eshik bitta bo'lganligi sababli is big shakli tanlamoqda. Uyning eshigi katta. Eshik birlikda shu sababli is tanlamoqda. Uni eshiklar qilsak, quyidagi o'zgarish bo'ladi. The doors of the house are big. Uyning eshiklari katta shakli. Eshiklar ko'plikda bo'lganligi sababli are qo'yilmoqda. Shunday qilib, bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bugungi darsning yangi so'zlarini esa o'rganish asosi degan kitobimizning 2-chi darsini davom ettiramiz. Yangi so'zlarni yodlab olamiz. Bir sirama o'qib beraman. O'quvchi, a pupil, yozmoq, write. O'quvchining partasi, a pupil's desk. Doskalatda, a duster, u yerda, there, stool, a chair. O'qituvchi, a teacher, u o'qiyapti, he is reading. O'qimoq, read, sinf, class, sinfda, in the class. Bu yerda, here, maktab, a school, dars, a lesson, bor, mavjud, there is, yozmoq, write. Quyidagi gaplarni ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qiling. What is this? This is a duster. There is a pupil in the class. Where is the pupil's desk? Here. Where is the teacher? In the class. Read a book. What is this? This is a chair. Where is the chair? There. The teacher is writing. The pupil is reading. Where is Yunus? He is reading a book in the class. O'zbek tilidagi gaplarni ingliz tiliga tarjima qiling. Bularni tarjima qilib bo'lib, Telegram orqali yuborsangiz, o'zim tekshirib beraman. E'tiboringiz uchun rahmat.